Assalomu alaykum Instagram. Bu Cobalt'ga hozir chip qo'yib berganmiz. Bismillah chip. Eshitib ko'ramiz ovozlarini. Bismillahirrahmanirrahim. Juda ham yoqimli ovozlari. Bitta kolonkadan chiqadi. Shu zamok yoqqanlarda Bismillahirrahmanirrahim deydi. Iy yo'lni bosini aytadi. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون أيامي لبنا حميلنا صابلي لأفتيت سنجم راجعت خورس لأ